Bu mani nevaram bo'ladi. Kecha o'zidan o'zi 9-kunida tikka turib yubordi. Buni onasi ko'rganidan quvonchi ichiga sig'masdan baqirib yubordi. Biz shunda shuncha xursand bo'ldik. Shuni bitta tikka turib berishiga xursand bo'lib ketdik. Biz Tojikistonning G'alakandas qishlog'idan. Kim qiynaladigan bo'lsa, shuni farzandi orqasidan shika kelishini tavsiya qilaman. Biz Tojikistondan kelgan, biza shu nevaramni shikka olib kelib, lichinalariga davoli bo'lib, lichinalari hammasi yaxshi. Bizada effekti bo'ldi. Shu Mevazor klinikasiga kelganmiz. Anvar degan ukamiz mana 10 kun davomida bizani mojaroda yaxshi qildilar. O'zida bizada 10 kunda effekt bo'ldi. Mani nevaram 10 kun ichida yaxshi ishlab ketiradigan bo'lib qoldi. Hammalarga rahmat, kattakon. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Shu klinikani ishchi xodimlariga hammalarga rahmat. Mana biz ham birovdan eshitib kelgan edik. Haqqoniy lichinalari yaxshi ekan. Mana bugun 10-kun nevaram o'zgarishi bor. Xudo xolasa 10 kundan keyin yana kelamiz.